Qalbingizda xohish bo'lmasa, ushbu videoni ko'rmaysiz. Sizga mana shu videoni jo'natgan inson sizni jannatlarda ko'rishni xohlagan inson ekan, sizga ushbu videoni jo'natdi. Qarang, do'stim, qanday baxtli insonsiz, shunday yaqin do'stingiz bor. Qaranglar, ustoz, joynamozimiz. Yoshi katta insonlar foydalansa bo'ladi. E'tibor beringlar, nihoyatda yorqin ranglar bilan ishlangan. Qolaversa, misol, sajdada turadigan bo'lsangiz sajda, rukuda turadigan bo'lsangiz ruku, takbirda turadigan bo'lsangiz mana takbir, qiyomda turadigan bo'lsangiz qiyom holatlarini ham ko'rsatilgan. 5 vaqt namozni 5 xil tilda bemalol o'rgansangiz bo'ladi. Hech qanaqa bahona qolmadida ushbu videodan keyin. Ey, Rossiya bo'ylab ham yetkazib beramiz. Mayli, siz uchun O'zbekistonga ham yetkazib beramiz, do'stim. Buning uchun namoz o'qishni xohlash uchun, Alloh tomon borishni xohlash uchun +7 953 159 96 06 raqamlariga shunchaki WhatsApp, Telegram yoki Max tarmoqlaridan murojaat qiling. Sizlarga yetkazib beramiz. Ma'assalom.